tibbiyotdagi islohotlar inson qadri uchun tamoyiliga mos va xos ravishda bugun sog'liqni saqlash tizimida amalga oshirilayotgan o'zgarishlar tibbiyotni aholiga yaqinlashtirmoqda yuqori texnologik tibbiy xizmatlar zamonaviy diagnostika vositalari ko'rkam shinam shifoxonalar albatta bularning barchasi aholimiz uchun ularning farovon turmushi uchun o'z navbatida sohaning fidoyi xodimlarini rag'batlantirish mehnatni munosib taqdirlash davlatimiz rahbarining e'tiborida mamlakatimizda har yili noyabr oyining ikkinchi yakshanbasi tibbiyot xodimlari kuni sifatida nishonlanadi kasb bayrami arafasida prezidentimizning tibbiyot xodimlari kuni munosabati bilan soha xodimlaridan bir guruhini mukofotlash to'g'risidagi farmoni qabul qilindi o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev tibbiyot xodimlari kuni munosabati bilan soha xodimlaridan bir guruhini mukofotlash to'g'risidagi farmonni imzoladi mamlakatimizda sog'liqni saqlash tizimini xalqaro andozalar asosida rivojlantirish sohada tub islohotlar va muhim dasturlarni muvaffaqiyatli amalga oshirish borasidagi katta xizmatlari o'zining fidokorona mehnati bilim va malakasi bilan aholiga tibbiy yordam ko'rsatish sifatini yuksaltirish ilg'or xorijiy tajriba va davolash usullarini amaliyotga keng joriy etish jamiyatda sog'lom turmush tarzini mustahkamlashga munosib hissa qo'shib kelayotgani yuqori kasb mahoratiga ega kadrlarni tayyorlash yo'lidagi ibratli faoliyati hamda ijtimoiy hayotdagi faol ishtiroki uchun bir guruh soha vakillari ikkinchi darajali sog'lom avlod uchun ordeni ikkinchi darajali salomatlik ordeni do'stlik ordeni sog'lom turmush medali va shuhrat medali bilan mukofotlandi farmonning to'liq matni va mukofotlanganlar ro'yxati matbuotda e'lon qilinadi